Hürmetli do'stlar, Toyloqda futbolchilar. Toyloqda uy-joy sotiladi. Hozir men sizlarga obzor qilaman shuni do'stlar. Tashqi ko'rinishi oldi 12 metr. Mana kiramiz. Kirishda mana ummonliklar, kotyolni ishlab turibdi. Gaz bor. Salonning kattaligi do'stlar. Holati yaxshi. Bu orqaga chiqib ketgan oyog'imiz. Ichkariga kiramiz. Birinchi etaj ichkariga kirsak, ana shurada dahlizimiz bor. Dahlizimizdan kengina zinaning qiyinlari bilan buni ko'rinib turibdi qanday holatligi. Ichkariga o'tsak, 6,5 ga 5 katta zalimiz bor, mana mehmonxona. İkinci etaja chiqamiz. İkinci etaja chiqdik, mana holatimiz. İkinci etajimizda yana 3 xona bo'lgan. 3 xonaning shu ikkovini bir qilib bergan bu yerda do'stlar. Ana shu devorimizning shu ko'rsatib turgan yerimdan aslida bo'lingan bo'lib 2 xona bo'lgan. Xolasangiz 2 xona qilishingiz mumkin. Yana bir qo'shimcha spalnimiz bor. Üçüncü xonamiz spalni. Spalnida mana ixcham xona. Spalnining orqasida yana katta balkonimiz ham bor. Bu yoqqa chiqadigan bo'lsak, mana balkonning kenglik kattaliklari ko'rinib turibdi. 6-svetimiz yo'q ekan. Subochoqlar ana shunda ikkinchilarda qo'yildi. Dalanımız 10'ga 5,5 mana kosmetik remont bo'lgan. Şuradan bagayga chiqamiz do'stlar. Bagaylarimizda da mana qo'limiz bor o'tiradigan. Orqa tomonlarında mana katta maydon 450 metr kvadratdan iborat. Burada tualetimiz, yog'inda chiqib ketish joyimiz ham bor. Yana joyning oldina qo'shimcha zarozi 12 metr deb edik. Yana qo'shimcha 1 metr joyimiz bor, 13 metr bo'ladi. Bog' tomonidan ko'rinishi mana do'stlar. Ana shu uyimiz 610 million deymiz do'stlar. Arzon 2 etajli. Ma'lum bir sabablarga ko'ra arzon tez sotilishi kerak bo'lgan uylarimizdan biri. Ma'lum sabablarga ko'ra arzon va tez sotilishi kerak bo'lgan uylarimizdan biri. Shoshilinglar do'stlar. Murojaat qilishlaring uchun telefon nomerimni ko'rsatib qo'yaman. Telefon ursangiz muloqot qilamiz do'stlar, kelishib olamiz. Silkalarimni ko'rsatib qo'yaman. Silkaga kirsangiz uylar va yerlar haqida yana ko'proq ma'lumotlarni ega olasiz.